fakt yigirma to'rt dasturi davom etadi o'zbekistonda yetishtirilgan meva sabzavot qishloq xo'jaligi mahsulotlari jahondan anchayin talabgir. buni eksportga doir raqamlarda ham ko'rish mumkin davlat bojxona qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra joriy yilning o'tgan 10 oyi davomida 8 million 55 ming dollar qiymatidagi 7699 tonna loviya eksport qilingan loviyaning yigirma to'qqiz foizi gruziyaga salkam yigirma uch foizi qirg'izistonga to'qqiz foizi ozarbayjonga va to'qqiz foizi qozog'istonga eksport qilingan shuningdek joriy yilda loviyaning eksporti ruminiyaga uch butun o'ndan sakkiz barabarga va latviyaga ikki yarim barovarga ortgan bo'lsa joriy yildan ilk marotaba belgiya vengriya va avstraliyaga loviya eksporti yo'lga qo'yildi yana bir ko'rsatkich joriy yilda to'rt million 734 ming aqsh dollari qiymatidagi 2829 tonnadan ortiq kovul eksport bojxona rejimiga rasmiylashtirildi bu 2019 yilning ayni davriga nisbatan 27 tonnaga ko'p degani mazkur mahsulot eksporti natijasida valyuta tushumlari o'tgan yilga nisbatan 170 ming dollarga ko'payib 4% o'sishga erishildi kovulning 80% turkiyaga va 14% italiyaga eksport qilingan